Ajoyib chiqdi torli var, xudo xohlasa. Nasib etsin, ulug' ulug' ustozlar yo'lini bersin. Tabriklaymiz yangi torlar bilan. Elni xizmatida charchamay chalib yuraverasiz. Assalomu alaykum hammaga. Mana xudo xohlasa Eshon buvaning kolleksiyasidan, ijod mahsulidan yana bir ajoyib torni bizga nasib etdi. Xudo xohlasa buni ham bir qadrdonimiz, bir og'amizning подарка lari bu. Alloh rozi bo'lsin. Şöyle ismlarimizdan Ama bir yere aytmabmi seni? Laqab ettirmedilar mı? Dedilar. Ömürbek Annayobdan Ömürbek do'stimizdan ishlarini omad, Alloh hammaga qo'llab tursin. Hammamizni ilohim. Hem og'amiz ham qarindoshimiz bo'ladi. Ham bir ikkilarga tashlagan vaqti kommentariyda bir xil etib qo'yasiz, bunday etib debdi-da. Bunda oltisi bir xil bo'lishi kerak ekan sababi. Masalan, man boshqalarni bir o'zgartirsam, keyin ular xafa bo'lishi mumkin. Shuning uchun talab shunday edi. Shu o'xshashda sal endi u yer bu yerinda har xil vaqtda keladida ilhom. Shu vaqtda yasaymizda buni, o'tirib gullarni. Lekin почти bir xil emas. Zo'r, zo'r Eshon buva, qo'llaringizda tukilmasin, sog' bo'lasiz. Endi bir lozim topsangiz shu mana volidami kichkina sovg'alari bor edi Eshon buva. Halak bo'lib shart. Endi bu niyat etganlarmi Eshon buva? Yaxshi. Rahmat, rahmat. Qo'llaringizda Yaxshiliklar buyursin. Shu torlar yalan to'ylarni chalib tursin. Ulug' ulug' ustozlarni yo'lini bersin. Kasbkorlarni Allohimiz baraka bersin. Hamma vaqt elimizni arkasi bo'lib, ustozlarni izdoshi bo'lib yurib, Alloh nasib qilsin. Amin. Allohu akbar.